Zebur 43. Munaccat. Ey Xuda, günahsız deb axlığın meni. Qo'llig'in sadoqatsiz xalqqa qarshi davoyimni, adolatsiz hiylagarlardan qutquz meni. Bosh panohim turib, ey Xuda, terk etsen meni nemishqa? Nechun motam tutib yuriman dushmanlarimning zulmi ostida? Chochqin nurungni, ko'rsat haqiqatingni, yetaklisun ular meni muqaddas teg'inga elib bosun uchrashish joyimizga. Qurbonlik supanga boriman shunda, birdim bir shodliqim bo'lgan Xudo oldiga. Kelib lira, hamd sana etiman sana, mening ilohim bo'lgan ey Xudo. Ey qalbim, nemishqa shuncha tushkunsan? Ey ko'nglim, nemishqa aram topmaysan? Ümid kut Xudodan, madiyalayman yanıla uni. Xudoyim saqlag'uchidir sharmanda bo'lishdan yuzimni.